Shu ko'rib turgan qo'zilaring akalar $3000 ekan. $3000. Bilmaganlar uchun oddiy qo'y ko'rinadi-yu, lekin akalar buni go'zalligini bilmayman, kamera yetkazib bera olyaptimi yo'qmi? Yaxshi boqib, ilmiga amal qilib, yaxshi parvarish qilsangiz, 6 oyda, 6 oyda $15 000 ga olar ekan. 15 000 ga bemalol sotar ekansiz. Sababi bu zotdor qo'ylardan, arashanni bilganlar biladi. 15 kunlik dedingiz a? Bunaqa qo'ra men bilishim bo'yicha Marg'ilonda bitta bo'lsa kerak. Akalar, mani bo'yim 174. Endi buni bu turishini qaranglar. Otga o'xshaydi. Mashina mana sotiladigan tayyor $10 000 deyilyapti. Lekin kelishtirib beramiz. Haqiqiy qo'y ishqibozlari bo'lsa, sovg'a qilaman degan akalarimiz bo'lsa, pastda raqamlarni ham qoldiramiz. Bemalol telefon qilib bog'laninglar. O'zimizni Marg'ilonda, to'g'risi zo'rg'a kuchim yetyapti. Quvvati ham baland ekan buni. Necha kilo dedingiz? Endi hozir 150 bo'lsa kerak mana. Ha, buni kilosi ham 150, 160 kilo yonib berdi ekan. Bu hali tayyor emas ekan, hali yana. Zot olaman deganlarga toza arashan mana.